Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Salomatmisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Allohga shukr, rahmat. Tug'ilgan kunlar muborak bo'lsin. Qulluq, rahmat. Alloh. Onajonimizni 1 minutga mumkinmi? Telefonni bir beringchi. Gapiravering, eshityapti. Bu dunyoni barcha iliq salomlarini va jondan aziz jigarlaringizni shirin tabriklarini omonat qilib yetkazgani keldim. Onajon, tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Rahmat. Sog' salomat o'tiribsizmi qishki kunlarida? Turibmiz, Xudoga shukr. Ha, ilohim, umringizdan baraka toping. Sizdaqa nuroniy onajonlarimiz ko'p bo'lsin, ilohim. Bizni ota-onalarimiz ham siz yoshingizga kirib yursin. Nurlar uzoq bo'lsin, doim hamisha. Ilohim, aytganingiz kelsin. Xalq orasida qo'shiq aytib, so'z boyligimizdan foydalanib, insonlarni shod qilib, xursand qilib kelganimizga yaqinlaringiz bizga murojaat qilib, Malikaxon onajonimizni tug'ilgan kunlari bilan tabriklab, ko'ngillarini ko'tarib, xursand qilib qo'ying dedilar. O'zlarini sir tutyaptilar. Topishga harakat qilib ko'ringchi, kim bo'lishligi mumkin mana shu sir tutilgan insonlar. Qizlarimdandir-da. Voy, mashalloh, joningiz sog' bo'lsin, umringizdan baraka toping. Sizni bugungi tavallud ayyomingiz bilan chin qalblardan tabriklab, she'rlar va chiroyli qo'shiqlarni yuboribdilar. U insonlar katta farzandlaringiz Tabassumxon onajonimiz, oila a'zolari nomidan voliday muhtaramlarini, ya'ni Malikaxon onajonimizni tug'ilgan kunlari bilan chin qalbimizdan tabriklaymiz. Ilohim baxtimizga hamisha sog' salomat bo'lsinlar. Eng katta niyatimiz shu onajonimiz sog' salomat bo'lsa, bizni xursandchiligimizda doim bosh qoshimizda tursalar, bizni xursandchiligimizni to'ldirib tursalar bo'ldi deb bitta chiroyli she'r yuboribdilar. Xo'p desangiz o'qib eshittiraman. Ko'p yashan. Duolar qildingiz iqbolim tilab, halol yedirdingiz boshimni silab. Baxtga yetishimga o'zingiz sabab, rahmat sizga ota, rahmat onajon. Men deb yashadingiz o'tkazib umr, uyqulardan kechib tutqazib huzur. Borligingiz uchun Allohga ming shukr. Rahmat sizga ota, rahmat onajon. Men sabab halovat bilmaganimsiz, mening ertam uchun tinmaganimsiz, har qachon yonimda jilmaganimsiz. Rahmat sizga ota, rahmat onajon. Ko'p yashasin. Ilohim aytganingiz kelsin. Sog' salomat bo'ling. Bunaqa yoshlardan hali ko'pini ko'ring. Buvam bilan billa yelkadosh bo'lib, ilohim qarigan chog'laringda ham umr go'zaron deydimi? Yaxshi o'tkazib, ilohim bir-bilan yelkadosh bo'lib, farzandlaringizni huzur halovatlarini ko'rib o'tirishlaringizni tilakdoshimiz. Ko'p yashan, rahmat. Endi bitta chiroyli qo'shiq bor. O'shani ham bir jonli ijroda aytib bersam. Mayli. Yasang. Turli tuman gap so'zlarni tinglar quloq, davralarga chorlaydilar yaqin yiroq. So'zlashaman hamma bilan do'stlar, biroq suhbatlarning eng yaxshisi onam bilan. Duosidan qo'lim oyni tutib turar, eshigimdan baxtlar navbat kutib turar. Yutqazmaydi ko'nglim doim yutib turar. Omadlarning eng yaxshisi onam bilan. Qizim desa yurakkinam darddan holi, bukmaydi hech qaddimni g'am shamoli. Boshim baland mag'rurlikda tog' misoli. Savlatlarning eng yaxshisi otam bilan, baxtlarning eng yaxshisi onam bilan. Ilohim hamisha sog' va salomat bo'ling. Qo'shig'imiz siz uchun, marhamat. Onajon aytgin tashna durman ovozingga, men ko'chonim berayin bolam degan har so'zingga. Men hamisha go'dakman, bag'ring sening orom erur. Birgina duo qilsang dunyo poyimda erur. Bormikan sendan ulug' va mo'tabar boshqa bir zot, yo'llarim yorishgaydir onam duo qilgan zahot. Men kunodon bir bolang bebosh bo'lsa kechir ona, men xarab gunohlarim duo bilan o'chir ona. Olam mening jonu tanim, qalbim nuri o'zing onam.
bosgan izing ko'zga suray, senga jonim fido onam, onam mening jonu tanim, qalbim nuri o'zing onam, bosgan izing ko'zga suray, senga jonim fido onam. Sizni xursand qila olgan bo'lsak, bundan xursandmiz. Ko'p yashanglar, rahmat. Umringizdan baraka toping. Fursatdan foydalanib, barcha yaqinlaringizga, farzandlaringizga, nevaralaringizga shirin tilaklaringizni aytib qo'ysangiz juda yaxshi bo'lardi. Bo'pti. Ko'p yashanglar, umrlaring uzoq bo'lsin bolam. Hamisha bolalar vaqtiga sog' bo'lib yuringlar sizlar. Ilohim. Hamisha sog' salomat bo'linglar. Buvamga ham katta salomimizni aytib qo'ying. Mana shu qizlaringiz nomidan, farzandlaringiz nomidan har doim baxtimizga sog' salomat bo'lsin deb. Sizlar ham sog' bo'linglar, yaxshi bo'lib yuringlar o'g'lim. Salomat bo'ling onajon. Siz bilan musofir qalb loyihasi boshlovchisi Asadbek Ismoilov bo'ldi. Ko'p yashanglar, umrlaring uzoq bo'lsin o'g'lim. Yashang. Bo'pti. Yaxshi kunlarda ko'rishguncha onajon. Bo'pti, rahmat. Xo'p.